Mandan so'rashadi: "Hojiya, energiyani qayerdan olasiz?" Man boy xotin emasman, 1 million so'm pensiya olaman, o'rta me'yordagi oilaman. Lekin mani maslahatim, pul shart emas. Bolalarimiz bor, alhamdulillah. Mana hozir 3 kun kelib ketishimizga 450 000 pul ketdi, uch mahal ovqatlarimiz bilan. Demoqchimanki, uyda o'tirib qolmang, kunda ko'chaga chiqinglar. Uyda o'tirib divanda qoldingizmi, demak, o'limimizni kutib, u yog'i yaqinlashadi, tushkunlikka tushamiz. Belim, oyog'im chiqyapti, og'riyapti. Ha, borganman, ko'rganman, har kelganimda kelaman. Borganman, ko'rganman demayman. Mana archalarni hidini qaranglar. Yuringlar, yuringlar, yuringlar. Uyda hech qachon, mani maslahatim, uyda hech qachon qolib ketmanglar, hech qachon qolib ketmanglar. O'zlaringga o'zlaring dushmanlik qilgan bo'lasizlar. To'g'ri, bolamni kamini qilay, mana unisini bitirib olay, anavisini qilib olay, uylay, joylay, hayot ketaveradi. Ya'ni eng katta asosiy gapiradigan narsam, o'tmishimizni eshigini yopamiz. O'zimizga ham yaqin bo'lib qoldi, o'zimiz ham yaqinda o'tmishga aylanamiz. Qur'onimizni o'qiylik, 30 poralarni o'qiylik, hadyalarimizni qilaylik, sadaqalarimizni qilaylik, o'tganlarni ruhini shod etaylik, lekin bugungi kun bilan o'zimizni shod qilib yashaylik, iltimos. Xo'p, oyog'ingiz yuryaptimi, yuring. Ustingizga ko'ylak yarashyaptimi, kiying. Narsani oldini yeng. O'tyaptimi, hazm bo'lyaptimi, semirib ketyapman demang. Faqat обед gacha, обед dan keyingisini yengillatamiz. Semizlik ham yaxshilik keltirmaydi, ko'p kasal chaqiradi. Xullas kalom, bugungi kun bilan baxtli yashashga harakat qilinglar. Uyda o'tirib qolishdan qo'rqaman. Man ham erinaman gohida, ke voy, ke deyman. Chiqib keting, tamom. Uydan chiqib ketsangiz, yig'lavermaysiz ham, o'tmishni ham eslormaysiz, chunki o'tmishni eshigini yopingda, siz bugungi kun bilan yashang. O'zimiz ham o'tmishga yaqinmiz, yana bu gapni qaytaryapman, uzr. Shuning uchun bunaqa yurishlar uchun, boshqa uchun mablag' kerak emas. San bolalaringga san 200 000 ber, san 100 000 ber, san 100 dollar ber, olinglar, olinglar. Bolam, bolam deganingiz bilan bir tomondan aytib qo'yay, o'zimiz ota onamizga nima qilib bera olardik? Bechoralar bizni deb yashashdi umrlarini. Qo'limizda faqatgina Qur'on o'qish, ehson, sadaqalar qoldi. Shuning uchun yuryapsizmi, yuringlar, iltimos. Ayollar, o'zlaringni qadrlaringga yetinglar. Allohim shunaqa jannatlarni bizga berib qo'ygan, shu jannatlarni ko'ra bilaylik. Besh vaqt namozga yiqitib qo'ygan, namozimizni vaqtida o'qiylik.